Hozir Toshkent imtihon markazida avtodromda qanaqa topshirish yo'lini o'rgataman. Men boy aytganimdek 100 ball beriladi. Umumiy jarima 100 balldan bor yo'q 40 balldan voz kechish kerak deganda qanaqa? Yaxshilab videoga e'tibor qilinglar. Agar biror bir xulosa bo'lsa, bemalol fikringizni bildiringlar. Bu yerda birinchi navbatda pavrotni chapga yoqiladi. Qo'zg'algandan keyin to'xtatib, chiziqdan o'tgandan keyin pavrotni o'chiriladi. Keyin peshoxotni oldida 1 metrdan ko'p bo'lmagan vaziyatda to'xtash kerak. 3 sekunddan keyin yana boshidan qo'zg'alib tepaga estalik estakada. Estakadani, ya'ni misol uchun balandlikka ko'tarib, bu yerda ham to'xtaymiz. Bu yerda ham 3 sekund beriladi. 3 sekunddan keyin yana boshidan ko'tarilishimiz kerak. Pastlikka tushayotganda strelkaga yetib bormasdan parrotni chapga yoqamiz. Keyin chap tomonni chizuv ixtiyot bo'lib bosib olmasdan chapga akkuratni burilamiz. Keyin bu yerda hozir avariyani signalizatsiya berib qo'ydi, vaqtidan bu to'zi sal naroqda beriladi. Bu yerda ham parrotni chapga kirishdan oldin. Parrotni chapga yoqib iloyingizga kiramiz. 90 gradusli burilish deydi. Bu yerda 2 minut beriladi. 2 minut ichida chizuvlarni bosmasdan turib chiqib ketiladi. Chiqishdan oldin yana pavrotni o'ngga. Pavrotni o'ngga yoqib chiqayotganimizda mana svetoforga qaraymiz. Agar svetofor qizil bo'ladigan bo'lsa, ushbu holat chizuvni oldida to'xtash kerak. Sarv yonganda yurib olish kerak emas, bo'lmasa 100 ball berib yuboradi. Obdon faqat yashil yonmaguncha biz bu yerda kutib turishimiz kerak. Chorohadan to'g'riga o'tib iloyingiz deydi. Iloyingizga hali burmasimizdan oldin pavrotnimizni o'ngga yoqib iloyingizga kiramiz. Iloyingizda ham xuddi shunaqa, 2 minut vaqt beradi. Chizuvlarni bosib olmasdan, chunki har bitta tegan chiziqqa qildir agar tesi bilinglar 20 ball 20 ball jarima berib tashlaydi. Mana bitta teyib ketdi. Mana bitta teyib ketganini o'ziga 20 ball berdi o'zi. Xo'p, 80 ball qoldi hozir bizda. Ballarni hisoblab yurish kerak. 80 ball zapasimiz bor hali. Hali bu biz yiqildik degan emas. Mana yashil yongandan keyin yana to'g'riga o'tib mana birinchi ko'cha o'ngga bu katta mashinalarniki, ya'ni yuk avtomobillariga deyilgan, biz o'tga kirish kerak emas. Mana Mamedga ikkinchi ko'chaga kiriladi. Mana mana shu yerda aytaman, 20 balldan voz kechish kerak. Qanaqa bu ya'ni misol uchun qiynaladi degan o'quvchilarga. Mana bu yerga orqa machasi kirib misol uchun mana oq chiziqqa ikkita g'ildirakni fiksatsiya qilish kerak. Biz qilmaymiz, mana bo'ldi. Biz chunki 2 minut vaqt beriladi, 2 minut vaqt ichida mashqni bajarib ketishimiz kerak. Shuning uchun biz chizuvni bosmasdan turib yana chiqib ketamiz. 20 ball beradi shunda. Mana 20 ball berdi. Endi poyiga haligini balon tepib ketmaganda hozir 20 ball bo'lardi. Hozir mana 40 ball bo'ldi. 60 ball jarimamiz hali zapas bor. Bitta shotdan chiqqanidan keyin bu yog'iga polni aylanib yurish. Ma'm o'ngga, keyingi ko'cha o'ngga kirish shart emas. Chunki biz urjani tupikka bajarib bo'ldik. Svetofor kelyapti, svetofor migatib qotganda eng yaxshisi chizuvni oldida tinchgina to'xtash kerak. Yo'lmasam o'tib ketib qolsangiz, 100 ball beradi. Svetoforni qizil yonguncha silimdor plyerovka qilib, ya'ni qatki yurishim kerak, qatki burishim kerak, o'sha narsani adashib ketmasdan to'g'ri holatlarni inobatga olishingiz kerak. Mana yashil yonda pavrotni chapga yoqib, o'rtaroqlariga kirib, keyin chapga buriladi. Chunki mana bitta chap tomonni chiziqqa ham tepib ketib qolsa, unda ham shtrafi bor. Mana shu ko'cha sal torroq deyishyapti. Chap tomonni chizuvligi sal ehtiyotroq bo'lasizlar. Har bitta burilayotganda pavrotni yoqish shart.
Keyin stop, ya'ni temir yo'l kesishmasi. Bu yerda ham chizuvni oldida to'xtab, mana 3 sekunddan keyin yana pavrotni chapga yoqib, chapga ko'chib burilamiz. Splash nolini bosib olmasdan faqat. Bu yerda razgon mepalasi. Mana bitta tezlikni olinadi. Tezlik olgandan keyin ikkinchi skorostga uriladi o'rtada. Keyin znakga yaqinlashayotganingizda yana tezlikni kamaytirib, hozirgi to'g'rimiz berib, skorosi bir guruh qo'yiladi. Borishdan oldin yana pavrotni chapga yoqib, pavrotni chapga yoqqanimizdan keyin mana mometda avariyani signalizatsiya beradi. Bo'tda bitta to'xtab, avariyani signalizatsiyani yoqish kerak. Bunday qilib. Bo'ldi, bo'tda mashq ehtiyot bo'lish kerak. E mana o'sha oxirgi mashqingiz qoldi. Bu parallelni to'xtash deydi. Buni pavrotni yoqmadim yana. Hozircha 55 ball qoldi. Mana. Bo'tda ham mana eng yaxshisi orqamachasimda kelib 20 balldan voz kechmoqchi bo'lsangiz, vaqt ketyapti mana. Qarasangiz chiziqqa tegib ketdi mana. Shunda bo'ldi. Pavrotni chapga yoqib chiqib ketiriladi. Tamam. 20 ball beradi. 85 ball bo'ldi hozirgi holatda. Boyaga endi sal ko'proq o'tib ketib qoldi. Balonchi sariq chizuvga tegmaganda 20 ball bermasdi. Undan ko'ra tegmasdan turib shunday chiqib ketganimizda 20 ball berardi. Umumiy bizani jarima ballarimizda 65 ball bo'lardik. Pomyoda ham kirayotganda ikkinchi ko'chaga kirish kerak. İkinci köçeye kirgandan keyin pavrotni o'ngga yoqib, mana hozirgi holatda finishga 85 ball bilan yetib keldik. Mana ekzamen o'tdi. Shuning uchun imtihon topshirayotganingizda qatta qanaqa jarima bo'ladigan bo'lsa, qilolmayotgan mashqlardan chiqib ketasizlar bo'ldi. Jarimalarni hisoblab borsangiz, xudo xolasa hammalar imtihondan o'tib ketasizlar.